Aka, точно 2 kunda права berasiz, a? Voy, javob gapimga borib 2 kunda olasan. Mana hammasi. Qarang, lekin 2 kun, a? Bo'ldi. Men yetdimu, bitta gapiraman. Va nihoyat права li. Assalomu alaykum. Hozir qilib yuboraman. Dedim, 2 kundan keyin to'yim, aka. Права ni 2 kunda hal qilamiz deyuvdingiz-u. Olib bering endi, niyat qilib qo'yuvdim-da. ЗАГС ga mashina yetmaymiz-da. O'zim kelin bilan mazoq кататься qilamiz deb. Shunga права mni iltimos endi, aka. 2 kunda dedim-ku, men senga javob deganmanmi? Mana to'yingmi? To'yingga shundoq to'yana qilib olib boraman. Aniq, aka. Ha? Aniq, o. Javob. Kelinni o'tirg'izib Ha, o'zim. shundoq ketasan. Дальше ketasan, tushundingmi? Shirin tog' qizim o'zimni. Assalomu alaykum. Ye, ana bola-yu bu. Tanidingizmi? Qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshimi? 2 kun oldin farzandli bo'ldim. Voy, tabriklayman ukam, umri bilan bergan bo'lsin. Ertadan keyin роддом dan olib chiqamiz. Shu niyat qilib qo'yuvdim-da. O'zimni shaxsiy mashinamda chaqaloqni, keliningizni o'tirg'izib, uyga shirin toy qizim bits bits qilib olib borsamda. Sen mashinalarni yuvib turgin, o'zingni права ngda o'zingni mashinangda olib chiqasan. Sen gelik, melik, mers, pers qilib gaplashib o'tirmagin. Aniq, a? Aniq, aniq ukam. Qochib turing, задний ga urib olay. Ishondim lekin. Amaki, yaxshimisiz? Qayerdadir ko'rishganmiz, tanish ko'rinmayapsan. Sanjar akam o'g'liman. Права bor-ku. Adang yaxshi yuribdimi? Чё-то kelmay qo'ydi yonimga. Adamga права kerak emas ekan. Nimaga kerak emas права? Mayli, mayli. O shoshma jiyan, kartangda 400 ming chiqmaydimi mabodo? Ha, chiqarib tashlab yuboraymi? 2 kunda qaytaraman, javob.